assalomu alaykum hammanglarga universal oshxonaga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan oddiygina piyozli qatlama tayyorlaymiz juda judayam mazali yumshoq qatlamalardan bittasi birinchi suvimizga tuzimizni qo'shib nomakop suv tayyorlab olamiz unimizni elab olamiz xamir qilishni boshlaymiz o'rtasini ochib nomakop suvimizdan qo'shib xamir qilamiz xamirimizni oyliklarni katta kichikligiga qarab kam yoki ko'p qilishinglar mumkin xamirni o'rtacha yumshoqlikda qilamiz judayam qattiq ham emas judayam yumshoq ham emas эластичный xamir bo'lishi kerak yaxshilab mushtlab olamiz endi 30 minutga xamirni tindirib qo'yamiz 30 minutdan keyin xamirni olib boshqatdan ishlov berib zuvalachalarga bo'lib olamiz kichkina olmadek qilib judayam kichkina ham bo'lib yubormanglar qatlamani juda ham yuqa bo'lib ketsa singib ketadi shuning uchun man yumshoqroq qilib qilaman kattaroq qilaman zuvalachasini endi piyoz oltita yettita piyozni mayda qilib parrak qilib to'g'rab olasizlar xohlasanglar piyozni bundan kamroq qilishinglar mumkin man lekin ko'proq solaman yumshoq piyozli bo'lib chiqishi uchun tuz sepamiz ustiga qora murch sepamiz ozgina ko'p emas yaxshilab g'ijimlaymiz piyoz o'lishi kerak piyozimiz tayyor bo'lgandan keyin zuvalachalarimizni olib yoyishni boshlaymiz har bitta zuvalachani alohida alohida yoyib olamiz xamiri qalin emas yuqa emas o'rtacha qalinlikda yoyinglar bitta bitta shunaqa qilib tayyorlasak kamroq yirtiladi. erigan margarin yoki сливочный maslani surib chiqamiz sovugan bo'lishi kerak albatta issiq surilmaydi yaxshilab hamma yog'iga surib chiqasizlar piyozni sepamiz ustiga bir chekkasidan yaxshilab zich qilib oraveramiz chetiga ozgina joyiga sepmadim oxiriga chunki ikki qavat xamir bo'lib tursa kamroq yertiladi chetidan ozgina joyga sepmasdan qilsanglar yaxshiroq bo'ladi havolarini chiqarib tashlab Zuala qilib oldik buni ham bostirib qo'yamiz ozgina tindirishga ikkinchisini ham xuddi shunaqa qilib bo'yib olamiz hammasini shunaqa yoyib yog'lab piyoz sepib o'rab olamiz bunga ham erigan saryog' yoki margarin surib piyoz sepib o'rab olamiz hammasini piyozini ko'proq qilsanglar qatlamanlar yumshoq chiqadi shuning uchun men piyozni ko'proq solaman abedlarga choylarga qila ham issiqqina yaxshi ketadi birinchi o'ragan xamirimizni olib kraxmal bilan yoki un bilan yoyamiz kraxmal bilan yoysanglar kamroq yirtiladi xamirinlar ham yoyish osonroq bo'ladi bosmasdan ezmasdan sekin sekin yoyiladi tovamizga ikki qoshiq yog' solib qizdirilgan tovaga pasolovda pishiramiz baland olovda pishirmaymiz chunki yog'i kam ichlari yaxshi pishishi kerak ko'rayotgan bo'lsanglar qatlama sal qalinroq qopqog'ini yopib past qilib pishiramiz bir tomonini pishirib oldik endi yani bu tomonini yana qopqog'ini yopib bu tomonini ham sarg'aytirib tillarang qilib olamiz qatlamamiz shunda ham yog'siz ham ichlari pishib chiqadi juda ham yog'li bo'lib ketmaydi yumshoqqina bo'ladi qatlamalarni hammasini shundqa qilib tayyorlab oldik mana ko'rayotgan bo'lsanglar ichlari yumshoq chiqadi juda judayam og'izda eriydigan qatlama bo'ladi past olovda pishirsanglar shunaqa qilib qalinroq qilib choylarga obedlarga ichishlak bo'ladi yoqimli yoqimliishda hammanlarga tayyorlab ko'ringlar albatta yoqqan bo'lsa layk bosinglar fikringlarni yozib qoldiringlar keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar